Giyohvandlikni shak shubhasiz zamonamizning eng xavfli illatlaridan biri desak adashmagan bo'lamiz. Afsuski, uning qarmog'iga ilinayotganlar soni hamon ortib bormoqda. Yanada ayanchlisi, giyohvandlik to'riga tushayotganlar asosan yoshlarni tashkil etayotganidadir. Jumladan, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati xodimlari tomonidan Uchtepa tumani Quvnoq 4-tor ko'chasida o'tkazilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida 200 gram gashish giyohvandlik moddasini olib ketayotgan 2 nafar fuqaro qo'lga olindi. Shu mashinada giyohvand vositalarini вообще upadriblyat qilish kerak emas. Ko'pchilikning oldida 100 ming berga qaraydi. Bunaqa ishlar bilan o'zi shug'ullanish kerak emas. Albatta. Olib borilgan tezkor tadbirlar jarayonida aniqlanishicha narkotik modda Qosimov hamda Asrorxo'jayev boshqaruvidagi Lacetti rusumli avtomobil salonida bo'lgan va daliliy ashyo sifatida olib qo'yilgan. Uchtepa tumani jinoyat qidiruv xodimlari tomonidan bosh boshqarma ekspert kriminalistika markaziga to'q jigarrang rangli o'tkir hidli modda taqdim etildi. Ushbu modda maxsus laboratoriyada tekshirilgandan so'ng uning tarkibida tetrogidrokanabinol moddasi aniqlandi. Ekspertiza natijasiga ko'ra ushbu moddaning jami og'irligi 181 gram gashish deb xulosa qilindi. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, har ikki fuqaroga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi tanlandi. Ayni vaqtda tergov harakatlari davom etmoqda. Bu kabi holatlarni oldini olish, yoshlarga ushbu illatning salbiy oqibatlarini tushuntirish maqsadida Toshkent kimyo texnologiyalari institutida jamoatchilik muhokamasi bo'lib o'tdi. Unda yuqoridagi voqeaning ishtirokchilari, ichki ishlar xodimlari va talabalar ishtirok etdi. Tadbirda giyohvandlik moddalari va psixotrop vositalar iste'moli oqibatida yuzaga keladigan salbiy holatlar hamda qonunchilikda belgilab qo'yilgan javobgarlik normalari haqida ma'lumotlar berildi. Uchrashuv yakunida yoshlar mavzu yuzasidan o'z fikrlarini bildirib o'tdilar va zarur xulosalarga ega bo'ldilar. Poytaxt yoshlari giyohvandlikka qarshi dolzarb 30 kunlik tezkor profilaktik tadbirlari Toshkent shahri hududlarida davom etmoqda.